Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, MBH kanalimizni doimiy kuzatuvchilari, sizlar bilan yana har doimgidek xizmatchingiz Maqsudbek sizlar bilan yana birgaman. Bugun Andijon viloyati Jahon bozoriga yetib keldik. Bu joyda yakkali spanilar juda ko'pchilik so'radi. Talablarga binoan bugun sizlarga yakkali spanilarni, yakkali divanlarni to'liq sizlarga обзор ini qilib beramiz. Eng asosiysi, narxlar hamyonbop, sifat darajasi o'ta yuqori va yangiliklarimiz bor. Endi misol uchun sizga agar taylari mexanizm shkafi bilan kerak bo'ladigan bo'lsa, sondig'i bilan aynan shu спальный garniturlardan siz shu narsani topishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun nima desam bo'ladi, доставка xizmatlari, xomashyolar qanday materiallardan yasangan, bularni hammasini ustani o'zi bilan birgalikda bilib olamiz. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar, biz ham tayyormiz. Bugungi video обзор imizni boshladik. Yana bir bor assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari, usta Xo'ja Akbar aka. Assalomu alaykum. Keling aka. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Charchamasdan. Kelib ishlarni ko'rdik. Xudo xohlasa, sifati hamma yo'g'i yaxshi. Xudo xohlasa. Bemalol Mebel kanalimiz obunachilariga tavsiya qilsak bo'ladi. Sizga telefon qilayotganda Mebel kanalidan ko'rdik deb telefon qilsanglar, Xudo xohlasa, narxlari sizlar o'ylagandan ham arzon narxda chiqadi. Aka, birinchi sexni adresi bilan ishlab chiqarish manzili и доставка xizmatlarini aytib qo'ysangiz. Ha, Andijon tumanida seximiz, Zelenомостda. Zelenомостda. Ha, lokatsiyalarni tashlab beramiz. Misol borib ko'ramiz desa. Ha, доставка larimiz Andijon shahri bo'ylab tekin. Andijon shahriga bepul. Andijon shahri bo'ylab доставка si tekin. Gap Ha, yo'q. Taylari bunaqa shkafli mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Aka, bitta narsani aytib o'tish kerak. Misol uchun bizni boshqa viloyatlardan ko'rayotganlar bo'lsa ham доставка xizmatlari bor. Ha, xudo xohlasa, ular puliga kelishamiz, kelishilgan holda. Yetkazib beriladi. Kelishilgan Xo'p, holatda. birinchi shulardan boshlaymiz. Bularni размер i nechaga necha ishlangan? Bular размер i 95 eni, bo'yi 210 общий holatida. Ha, bittasi ochiq, bittasi yopiq turaversin-da. Ha, bo'ldi. Xo'p. Размер lari aytildi, bu matrasli ishlangan aka. Ha, ортопедический matras. Xo'p. 3 yil garantiyasi bor. 3 yil Toza garantiya holat qismida bo'lgan. Xo'p, bu полный MDF Ha, ishlangan. 100% российский MDF bo'lgan, birinchi sort. MDF ishlangan. Pollari ham российский laminat. Taylarini ko'rsa bo'ladimi? Taylarigacha Yaxshi ishlangan. Laminat ishlangan. Ha, российский laminat. Oddiy diska yoki bir anaqa qo'yilmagan. Gap yo'q, aka, zo'r. Xo'p, chakalari ham PVH кранка, ha. Кранка, PVH кранка. Xo'p, tushunarli. Ranglarimiz assortiment, mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, ranglar assortimenti bor. Aka, hozir bunday qilaylik-da, buni shu turishi necha pulga chiqadi? Misol uchun donaga ham olsa bo'ladi, и juft olsa ham bo'ladi. Ha, donasi 1 700 mingdan. Bir donasi 1 700 700 ming. mingdan доставка si ichida. Доставка si shahar ichiga bepul. Bepul. Xo'p, endi hozir bu matraslik и tagida mexanizm sondiqlari bilan bo'lgan holatda bir donasi 1 700 mingga to'g'ri keladi. Ha. Gap yo'q. Misol uchun ranglarini tanlasa qilib berish imkoniyati bor. Qilaveraman, assortiment bor. Endi misol aka, yana bitta narsa, matras kerak emas desa, narxi necha pul arzonlaydi? Ha, matras pulini Matras chiqarib yuboramiz. bo'lganlar ham bo'ladi, misol uchun. Matras pulini 400 ming so'mdan chiqarib yuboramiz puldan. 400 Без mingdan matras 800 berib ming yuboramiz. chiqib ketadi. Ha, Agar jufiga 800 ming bo'ladi. chiqib ketadi. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, ichida mexanizm sondiqlari hamma yo'g'i bor. Shu turishi 1 700 ming so'm Ha, donaga. shunaqa. Mexanizmi yo'q bo'lsa, misol uchun tagi ochilmasa, mana polni o'zi bo'ladi, ochilmaydi, lekin tagi shkaf bo'lmaydi. Ha, shkaf mexanizm qo'yilmaydi. Ha, 100 dollardan qilib beramiz buni. Доставка si ichida. 1 300 ming. 300 mingdan, ha, 1 million. Shahar ichi доставка si bepul. Bepul. Hozir доставка si ichida desangiz, telefon qilib turib, sizlar доставка si ichida dedinglar-u deb turib, Surxondaryo yo Qashqadaryoga Ha, unda bo'lmaydi. Andijon shahar bo'ladi, bepul. Ularni реальный aytib qo'ygan yaxshi. Xo'p, bunimiz ham buni расцветка si ekan, ranglari. Mana shu rangdan bu ham tayyor ochiladi mana. Buni ham taylari ochiladi. Mana. Lekin aka, tagiga misol bitta xo'jalikni qishki yozgi kiyimlari bemalol kirib Yozda ketadi. qishgina, qishda yozgina holat. Taylari Katta ham shkaf keng. vazifasini bajaraveradi. G'oyatda pokiza, chiroyli ishlangan. Keyin mana taylari ham pul yerga tegib turadi. Сплошной. To'liq yerga Ha, tegib hali turadi. pastga tushib ketdi. Agar tagiga tegib turadigan bo'lsa, unda xizmat yana ham uzoqroq bo'ladi. Ha, baquvvat bo'ladi. Hali beldan bo'ladi. sinib ketishi yo'qda. Ha, sinib ketish degan narsa bo'lmaydi. Российский laminat mana. Ha, российский laminat, buni ham chakalari полный PVH кранка. Ha, bu birinchi sort MDF mana. Lekin gap yo'q aka, sifati xudo xohlasa hamma yo'q yaxshi. O'zi ham скромный, oshchi bir majmuaga bachkana guli yo'q. Bunimiz ham Yaxshi haligi narsa. Bozorda eng ko'p sotilayotgan komplekt hisoblanadi. Xudo xohlasa, ha, yaxshi xaridorlar suyib olyapti mana shu. Yangiliklar endi. Yangilik narsa. Xo'p, matraslariga 3 yil garantiyasi bor. 3 yil garantiyasi bor. Xudo xohlasa 5-6 yil indamay xizmatini qilib beradi. Aha. Полторашка lar bor. Xo'p, keyingilariga o'tamiz. Bunimiz ham do'stlar, shuni oq rangda qilingani aytib Ha, shuni o'tilgandek, oqida. ha, Tanlash imkoniyati bor. Xohlagan ranglar tanlab beradi. Yana boshqa цвет larimiz ham bor. Misol заказ Ekranga qilishsa aka nomerini yozib qo'yamiz. Telefon qilsanglar katalog tashlab beradi. 120liklar. Buni ham tagi ochiladi. Misol mana tagi ochiladiganı desa, qarang. 2 million 100 mingdan. Shu holatda. Ha. Tagi ochilmaydi, bizga shkafsiz varianti ham bo'laveradi desa 1 million 700 mingdan. Ha, agar tagi ochilmaydigan bo'lsa, Ha, 1 million 700 ming so'm. Ha, tagida shkafi bo'lsa, paltalashgan размер necha necha? Bu 1.20 ga 2.10. 1.20. Yana 1.20, bo'yi 2.10. Kattaroq размер da chiqadiganda bu. Ha. Aka, bu ham 100% Buni ham har xil цвет lari bor. Fasadlari. Undan tashqari tumba deganlarga tumbalarimiz bor 200 ming so'mdan alohida bu. Shkaf desa shkaf qilib berishimiz, chester qilib beramiz xudo xohlasa. Hamma yo'g'i bor, o'zimizdan ishlarimiz. Ha, hozir misol sizlarga telefon qilib turib, bir yo'l shkaflarini ham Ha, komplekt qilib beraveramiz. Komplekt olaman Bir kishilik shkaf, ikki kishilik shkaflar bilan qilib beraveramiz xudo xohlasa. Telefon qilishsa kataloglarni tashlab beramiz. Endi misol agar tumba kerak desa, aka, tumbalar ham bor ekan. Bir donasi 200 ming so'm. 200 mingdan ikkitadan tortmali bo'ladi. Tortmalari bor mana do'stlar. Chuqur chuqur tortmalar yaxshi. Xohlovchilarga aka eshiklik ham qilib berish imkoni bor. Eshiklar ham, ha, Endi kelishilgan kimgadir holatda. tortma, kimgadir eshik, hech Kelishilgan qanaqa holat. muammolar yo'q, lekin aka, mana bu xuddi мрамор ga o'xshab chiqqan ekan. Ha, мрамор bu yangi цвет, yangi Hozir deydi. Birinchi kelib ko'rganimda мрамор mikin dedim, lekin aka gap Bu yo'q. Yaqinda yo'q, chiqdi. Yaxshi. Endi xudo xohlasa yana boshqacha variantlar kerak bo'lsa, Xudo xohlasa. Sizga telefon qilishib qolsa aka, misol katalog tashlab bersangiz, to'g'rimi aka? Xohlagan rangni chiqarib beriladi. Xudo xohlasa. Asosiysi qilingan ishlarda sifatiga garantiya bor. Bemalol qo'rqmasdan telefon qilsanglar bo'ladi. Xo'p. Aka, xudo xohlasa, shu joyda bor o'zi ishlab chiqargan mahsulotlarni hammasini ko'rsatib o'tdik. Endi yana qo'shimcha savol bo'lib qolsa, telefon qilishib qolsa aka, javob Telefon bersak bo'ladi. qilishaveradi bemalol. Xo'p, yana bitta narsani aytishimiz kerak. Qirg'iziston bilan Tojikistonga ham chiqarib berish imkoni bor. Kelishilgan holatda qani? Asosan misol Qirg'iziston, Tojikistondan ham ko'pchilik obunachilarimiz ko'radida bizni. Bular.